Assalomu alaykum hammaga. Muhros blog kanaliga xush kelibsizlar. Sizlarga bugun juda ham qiziqarli, ayollarimiz uchun juda ham qiziqarli bo'lgan mavzuda video tayyorladim. Sizlarga juda ham foydali bo'ladigan umiddaman. Menimcha bu videoni juda ko'pchilik kutgan edi. Chunki mendan ko'pchilik so'raydi bu narsani, darakdan so'raydi. Lekin hech ham shu bitta video qilib, nima deydi, joylashga, ma'lumotlarni joylashga hech ham vaqtim bo'lmayapti. Lekin bu videoni men tayyorladim. Sizlarga juda ham foydali bo'ladigan umiddaman. Aytgancha sizlarga yangiligim bor. Endi YouTube kanalimni, xudo xohlasa, ikkita tilda qilmoqchiman. Sizlar bemalol o'zbek va rus tillarida eshitishingiz mumkin videolarimni, ma'lumotlarimni. Sizlarga foydali bo'ladigan umiddaman. Inshaalloh balkim uchinchi til, ya'ni ingliz tilini ham qo'shaman degan umiddaman, chunki hozirda men ingliz tilini o'rganyapman va menga aynan praktika, ya'ni nima desa bo'ladi, amaliyot kerak. Shuning uchun uchta tilda olib borishni niyat qildim. Sizlarga foydali bo'ladigan umiddaman. Mening kanalimga obuna bo'lishni unutmanglar. Agar siz ingliz tilini o'rganishni xohlayotgan bo'lsangiz, video kommentariyasida yozib qoldiring, men sizga Telegram nomer beraman va darslarimiz haqida to'liq ma'lumot beraman. Xo'p, bugungi mavzuyimiz nima haqida? Bugungi mavzuyimiz Amerika tug'ruqxonalari, ya'ni roddom haqida va menga 5 yoqqan 5 ta narsa haqida aytib bermoqchiman. Endi men birinchi farzandimni O'zbekistonda dunyoga keltirganman, ikkinchi farzandimni Amerika dunyo keltirganim uchun taqqoslash uchun imkoniyatim bor, taqqoslash uchun ma'lumotlarim bor, ya'ni tajribam bor. Bilasizlar, men YouTube kanalimda asosan o'zimni tajribamdan kelib chiqib ma'lumotlar beraman. Shuning uchun qanaqadir aynan bitta nima deydi, aniq fakt demay, aniq bitta qoida asosida bo'ladigan narsalar emas. Bu aynan o'zimni tajribamdan kelib chiqib, o'zimni xulosalarimni sizlar bilan bo'lishaman. Sizlarga foydali bo'ladigan umiddaman. Bu videoni Amerikada farzandli bo'lishni xohlayotgan do'stlaringizga yuborib qo'yinglar. Xo'p, Amerika roddomida yoqqan 5 ta narsa. Bu birinchi o'rinda eng asosiysi menga yoqqan narsa bu tibbiyot xodimlarining xushmuomalaligi. Ya'ni medsestralarni, doktorlarni xushmuomalaligi menga именно shu narsasi yoqdi, chunki O'zbekistonda tug'ganimda bo'lmasa tanish bilish, bilasizlar, O'zbekistonda tanish bilish bo'lmasa qanaqadir sizga juda ham yaxshi qaralmaydi yoki sal qo'polroq munosabatda bo'lishadi. Lekin shu narsani ko'rgan edim, ozgina bizani tibbiyot xodimlarimiz to'g'ri balkim ishligini yaxshi bilishar, lekin bizani tibbiyot xodimlarimiz nisbatan Amerika tibbiyot xodimlariga qaraganda qo'polroq. Balkim men ko'rgan tibbiyot xodimlarim aynan shunaqa uchragandir. Ya'ni ikkita davlatda ham balkim menga shunaqa bir yo tarafda plus, bir yo tarafda minus holatda uchragan bo'lishi mumkin. Endi men o'zimni tajribamdan kelib chiqib aytganim uchun O'zbekistondagi ko'p tibbiyot xodimlari, ya'ni aynan medsestralarni nazarda tutaman, biroz qo'pollik qilishgan va o'sha muomala madaniyati bo'lmaganligi menga yoqmagan edi. Lekin Amerikada aynan tibbiyot xodimlarini xushmuomala bo'lib gapirishganligi juda ham yoqqan edi. Xo'p, keyin ikkinchi yana yoqqan narsa bu xotirjamlikda va hurmat qilib munosabat qilishligi yoqqan. Doktorlarni ham, medsestralarni ham hurmatda va xotirjamlikda munosabat qilishgani. Menga shu narsa juda ham yoqqan. O'sha dard kelib borganida xotirjamlikda o'zini bosib olgan holatda qanaqadir qo'polliklasiz, o'sha aytganimdek birinchi yoqqan narsasi bilan birovga taqqoslaydigan bo'lsangiz, o'sha qo'polliklasiz juda ham chiroyli holatda xotirjamlikda menga holatni tushuntirib, to'g'ri ma'lumotlar berib, to'g'ri poddeshka qilishgan. Menga shu narsa juda ham yoqqan edi. Xo'p, uchinchisi bu tozalik va saranjonlik. Har bitta tug'ayotgan ayol uchun alohida xona qilingan, ya'ni tug'ruqxonasi va уже tug'ruqdan keyingi xona ham har bitta ayol uchun alohida qilingan. Ya'ni hamma, aytaylik 5-6 ta patsient bemor deydimi, tuqqan ayollar bitta xonada emas. Men bu haqida videoyim bor, YouTube'da qo'yganman, shorts ko'rinishda qo'yganman, kichkina video ko'rinishda ko'rishingiz mumkin. Shunaqa chiroyli nima deydi, xonada 2 kun bo'lganman roddomda. Juda ham akkuratniy, kuniga 2 marta, даже bir xilda 3 marta o'zi kelib tozalab, pollarni artib, musorlarni olib chiqib ketib, anan qilgan, xizmat qilgan. Ya'ni juda ham ozoda va saranjonlikda xizmat qilgan.
Xo'p, shu narsa menga juda ham yoqqan edi. Endi 4-inchisi, menimcha bu eng keraklilardan yana bittasi, bu hech narsa olib bormaslik. Men nima deydi, roddomga faqat shu o'zim uchun kerak bo'lgan, endi ro'molda bo'lganim uchun menga anaqa kerak bo'lgan, o'zini o'sha yengi uzun, yopiq holatdagi pijamasi, ya'ni kiyim kerak bo'lgan va ro'mol kerak bo'lgan. Shuning uchun faqat shuni ishlatganman. Bola uchun kiyim, yoki yana qanaqadir gigiyenik vositalar hech qaysi kerak bo'lmagan, chunki hammasini одноразовый holatda, yengi holatda, именно pachkalarda, paketlarda tayyor qilib qo'yib qo'yishgan edi. Va shu narsa juda ham udobniy, ya'ni qulay bo'lgan. Mash narsa menga yoqqan taraflardan biri, chunki O'zbekistonda farzandli bo'lganimda 3 ta paketda nima deydi, shu даже постельное бельё deysizmi, hamma narsa, kiyimlar deysizmi, bolaga kiyim, o'zimga kiyim, sochiq, juda ko'p narsa olib borishim kerak bo'lganda, и shu narsalarni misol uchun даже olib qolishni ham xohlagan, lekin bermagan edim. Misol uchun-da, nima qilasiz, siz buni qoldirib ketursiz bo'ladi va hokazo, ya'ni yengi ekanligini ko'rib, chunki yengi постельное бельё, yengi sochiqlar olganman, yengi shtapchka boshqa bo'lgani uchun nima deydi, qoldirib ketavering degan gaplar bo'lgan, lekin shu tashab ketmagan. Mana mash narsa menga yoqdi. Amerika tug'ruqxonasida hech narsa olib borish shart emasligi menga juda ham yoqdi. Xo'p, va yana har bir ayol uchun o'sha aytganimdek maxsus xona borligi, bu o'sha yana bitta pluslardan bittasi edi va bepul taom yetkazib berish, ya'ni dostavka bor. Misol uchun siz o'zingiz xohlagan narsangizni zakaz qilishingiz mumkin. Bu yerda qanaqadir maxsus dietalar, uni yema, buni yema degan narsalar yo'q, agar haqiqatdan bolada qanaqadir allergiya kuzatilmagan bo'lsa. Lekin oddiy misol uchun sog'lom ona va sog'lom farzand bo'ladigan bo'lsa, xohlagan narsangizni yeyishingiz mumkin. Bu narsada hech qanaqa cheklov bo'lmaydi va o'sha buyurtma qilishingiz ham mumkin sizga. Bepulga olib kelib berishadi. Ya'ni bu narsa strahovkangizga kiritilgan, ya'ni sug'urtangizga kiritilgan bo'ladi. Menga shu 5 ta narsa juda ham yoqdi. Yana to'liq imenna Amerikada tug'ilgandan keyin farzandga pasport beriladimi yoki yo'q, necha pul bo'lgan va hokazo narsalarni profilimda videoda qoldirganman. Ozgina pastroqga tushsanglar ko'rinadi. O'tdi o'sha to'liq yana aynan O'zbekiston va Amerika tug'ruqxonalaridagi hujjatli ishlatadigan farqlarni aytganman va necha pul bo'lganini aytganman. Sizlarga foydali bo'ladigan umiddaman. Menga obuna bo'lishi va bu videoni Amerikada yashovchi do'stlaringizga yuborishni unutmanglar. Yana qanaqa mavzuda video xohlayapsizlar, shuni kommentariyada yozib qoldiringlar. Inshaalloh shu haqida ham video qilishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hammaga omad.